Hoy, sariq mashak, bilib ol. Kamina lazer janoblari bo'laman, oshni osh qiladigan o'zimman. Naqd 25 ming turaman. Sen o'zingni aslzodaman deb o'ylaysanmi, yalangoyoq? Oshni osh qiladigan sariq sabzi ekanligini nahotki unutgan bo'lsang, albinos bilya. Oho, tiling chiqib qoptimi, yetimcha? Oshdan boshqa joyda qo'yga ham keraging yo'q-ku o'zi. Meni bilasanmi, qancha taomga qo'shishadi? Meni tarkibimda lutein moddasi bor. Bu ko'z nurini oshiradi. Qarilikda ko'z nurini pasayishini oldini oladi. Demak, anavi Instagramda ko'rinar ko'rinmas narsalarni rangini ko'rib qoladigan snayper erkaklar seni ko'p yeyishar ekanda. Bunga meni aloqam yo'q. Bu ularda testosteron oshib ketgani aybdor. Пиздюк chalar, uyalmaysanlarmi men turganda o'zlaringni maqtashga? Avvalo men qozonga tushib, jiz etib erib, senlarga komfort yaratib beradigan-ku aslida. Ammo to'g'ri aytyapsiz, Dumbaxon amaki. Quruqqa смазка siz solib bo'lmaydi. Qozon tagiga olib barchamiz kuyib ketamiz. Kulaveringlar, ahmoqlar, hozir pichoq keladi. Dumbani maydalaydi, sabzini somoncha qiladi. Guruchni issiq suvga bo'ktiradi. Faqat men butun qolaman. Rostdan ham nega seni maydalashmaydi, men hayron qolaman. Nima, shunaqa блатной misan yoki? Ha, ukam, meni o'rtaga eng chuqur joyga shundayligimcha tiqishadi. Men bu oshda yagona deputatman. Issiqda mazza qilib yog'ni shimib yotaman. Ну да. Xo'jayin nega doim deputatlarni gapirib nolishini endi tushungandek bo'lyapman senga qarab.